Hamaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hamda YouTube foydalanuvchilari va yakat tus kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun 29 aprel hafta kuniga, bugun shanba. Yana bugungi videorolikimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Biotextil doldan bo'lyapti. Xudo xolasa Aslbedi firmasiga yana yangi partiya toza Tojikiston hisori simjun kashdan qo'zlarimiz kelgan. Mana shularni yortib beramiz. Narxlari qanaqa? Dastavka 7 ishtilari. Xudo xolasa videoni oxirigacha ko'ringlar. Bitta vopshum udarlari kelgan, xudo xolasa. Mana shuni tanishtirib o'tib ketamiz sizlarga qo'ldan kelgancha. Albatta videolarimizga like bosib qo'yasizlar. Chorvador obunachilarimizga, do'stlarimizga videoda podelisa qilib qo'yasizlar. Bir-biridan go'zal, sifati zo'r qo'zlarimiz kelgan, mana ko'rib turibsizlar. Klientlarimiz ham kelishgan, hozir syomkadan keyin u klientlarimizga ham savdoni qilib qo'ylab beramiz, xudo xolasa. Biz videorolikni boshladik. Qo'zilar qaranglar, vopshum shikolatlari kelgan. Asilbek, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Jasurbek aka. Alaykum assalom. Tuzimisiz? Sonlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi aka? Xudoga shukr, rahmat aka. Qo'zilar keldi, xudo xolasa. Keldi, 150 top keldi, nomer vanlaridan. Nomerlar. Bu tomonga hayding, Asilbek, bitta ko'rsam, uchlardagilarni ham ko'rsin. Havo sovib, issiq, ana bo'layotgan ekan. Qo'zilar aka, vopshum udarlari keldi aka. Haqiqiy simlar. Necha oylik mash Asilbek? 4 oylik aka. 4 oylik yaxshi. 4 oylik qo'zilar. Mashalloh. Qo'zilarni sifatini ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar, bir-biridan qolishmaydi. Dumbalarni solgan, holatlari zo'r, xudo xolasa. Asilbek, bular necha oylikdan necha oylikgacha endi? 3 oylikdan 4 oylikgacha aka. 3 oylikdan 4 oylikgacha. 3 oylikdan 4 oylikgacha. Bular kattalarini olib kelibsizda? Ha, o'tgan saralari ham bor. Maydalari ham bor, naryoqda aka, maydalari ham bor. Puli yengilroq. Hozir ularni ham bitta turguzib video qilib qo'yamiz, kichkinasidan puli yengilidan so'raganlarga. Uni ham bitta ko'rsatib qo'yamiz, xudo xolasa. Xo'p, yedi ishtilari, sog'liklari joyida. Asilbek, charchovdan chiqdimi? Yedi ishlari, charchovlari haliza to'liq chiqib o'rgan yo'q. Yedi ishlariga garantiya beramiz aka. Kashta. Kashta so'ragan obunachilarimizga. Kashtani ko'p ekan-a bularni ichida? Ko'p aka, kashtanlari. Haqiqiy simjunlaridan kelgan. Mashalloh. Xudo xolasa. Soliq o'tgan safar so'raganlarga soliqlarni ham zo'rlaridan kelgan. Nechta soliq kelgan Asilbek? 30 tacha bor aka soliqlar. Mana mana shunaqa soliqlardan kelgan. Haqiqiy simjunlar. Xudo xolasa bularni ham o'sha yangi yilga borib Qo'chqorga qo'shilaveradi. Qo'shilaveradi, kuzga qo'shilaveradi. Kuzga qo'shilaveradi. Soliqlar. Olib chiqinchi, qaysinisini olib chiqyapsiz aka? Hozir bir-biridan hammasi go'zal aka. Xudo xolasa. Nurlardan urug'bob naslli qo'ylar kelgan, xudo xolasa. Asilbek, bularga endi bitta nechta hozir kattalari? Kattalari hozir aka bitta 100 tadan oshiq aka. 100 tadan oshiq, ha? Mana shu 100 tani yopishtirib, chiroyli qilib, narxini ayting. Agar yaxshiroq narx aytmaydigan bo'lsangiz, qo'lingiz qisqamiz. Tushasiz. Aka, o'tgan safar ham ko'rdingiz aka, 1 million 450 1.5 dan chiqargan edik. Ularni ham katta bo'lsa ham aka 1.5 milliondan optimga chiqaraveramiz. Optimga. Optimiga. Chunki aka hozirgi paytda mana mashqozlarda aka, mana mashqozlarda aka 21-22 chiqarishyapti. YouTube-ga misol aka. Ha. Biz aka optim bizga birinchi qo'l aka, mana qo'zilar aka, vaqti injiqlaridan aka, mana janavorlar. Qarang. Katta demoqchisizda. Ha, katta aka bu qo'ylar. Qo'yiq suyuqqa 1 million 500 ming simdan aka. Qo'yiq suyuq. Ha, agar ichidan katta kichik tanlab olaman desa, unga qarab turib kelishamiz. Kattasini olsa qo'shiladi, kichkinasini olsa pasaytiradi. Ha, ha, ha. O'sha narxiga qarash. Ammo nimalardan kattalari kelibdi o'tgan safargida, nima bilan Asilbek? Ha, o'tgan safargilarga nisbatan kattaroqlari kelgan aka. Dastavkalari bor. Dastavkalar O'zbekiston bo'yicha bor. 5 tadan oshig'i vodiy bo'ylab, 10 tadan oshig'i O'zbekiston bo'yicha yetkazib beramiz. Xolasa, xudo xolasa. Ilohim hammaga nasib qilsin, hurmatli obunachilar. Qo'ylar ko'ryapsizlar, sifati zo'r narsalar, xudo xolasa. Mana shu ham bo'ladi, xudo xolasa. 150 kilolik, 180 kilolikgacha bo'ladi, xudo xolasa. Yaxshi boqilsa. Asosiysi mehr va yemish. Shu yetadi qo'ylarga. Ularni endi sekin-sekin talada aylantirib, etdan ham kechqurun bir pera-bir peladan. Ha, makkani drabilkadan o'tkazilganlar. Unidan. Makkani unidan, xudo xolasa. Mana aka naslga saqlayman deganlarga mana mashinalar. Haqiqiy naslli qo'ylar ekan. Simjun. Simjun kashta. Naslli qo'zilar. Dumbasi ham raketa dumba. Shunday aka. Hali osilmagan dumbalar. Dumba bo'ladi-da ular.
Aşı nümeler diyeyim, kiçkin taylarını bitti kürsat bileyim mesela. Bolu, ulanın kürsatamız eki hazır. Ya çıkar kürsat bileyim. Ha çıkar kürsat oramız eki. Bolu oramız. Ula optum ya, 1,500,000'den optum ya. Eğer de ular pliyengi rağlar, ulanın kürsat ut kitamız eki. Daha halası. Hurmatli obunachilar, mana ko'rtirsizlar. 1.5 dan narx aytildi. Yana endi tanlashga qarab turib, plus minusini kelishasizlar, kelishtirib beradi, xudo xolasa. Asilbek ham mana kerak bo'lsa cherezni 2-2 qo'yib ko'rayapti kamida. Kelishtirib, chiroyli qilib yo'lda qilib beradi. Endi aka, shu kichkintoylar chiqaramiz-a bitta aka. Hurmatli obunachilar, mana puli yengil rag'idan toza simjun kashtanlariga ishqvoz bo'lgan obunachilarimizga bana puli yengil sal kichikroqlarida xohlasa. Kichkina bo'lib, ja, bular ham boshcha kichkina biz. Hozir necha oylikdan necha oylikgacha asilmi? Bular aka 2,5 oylikdan 3,5 oylikgacha aka. 2,5 oylikdan 3,5 oylikgacha mana. Batta ham ko'p kashdan simjun ekan. Ha, shunday aka, qo'ylar zo'r qo'zilar, xudo xolasa aka bular. Xudo xolasa, puli arzonlaridan. Xo'p, batta soni nechta asilmi? Soni o'sha 30 tadan oshiqroq aka. 30 tadan oshiqroq. 40 taga yaqinmikan shunaqa. Ha. Bularda endi optimga necha puldan deymiz u? Aka, optimga agar hammasini olaman desa nechta chiqsam, o'zim ham sanaganim yo'q aka, nechta chiqsa hammasini olaman deganlarga bo'lsa aka, 1,300,000 dan qilib beraman. Qo'chqor solig'i aralash. 1,300,000. Mana puli yengillar, xudo xolasa. Xo'p, yana chip-chip aqabaqasi yo'q. Yo'q, aka, 1,300,000 dan bo'ladigan joyi aka. Agar tanlab olishadigan bo'lsa aka, 1,400,000 dan tanlab olishaveradi ichida yoqqan. Ichidan katta-kattasini. Shunday aka. Bo'ldi, tushunarli. Bular ham yedi ishchilari sog'lom. Hamma yo'q yedi ishchilarga garantiyalar beramiz. Bir hafta davomida yemasa, ichmasa, bir aybi bo'lsa, uni almashtirib beramiz. Xudo xolasa, behijolat aka qo'ylar. Bularda nechtasi solon, nechtasi qo'chqor Asilbek? Bularda ichida solug'lari kamroq aka, deta bir 10 ta qissa chiqadi. Chiqadi, 10-15 tagacha bormaydi, xudo xolasa. Endi sani ko'rganmiz. Bitta ko'k ham bor ekanda. Ha, bitta yagonasi o'rtadan ham bor ekan. U ham qisor, ha? Qisori qo'chqor ekan, xudo xolasa. Bularda ham o'sha bir pela makuni bilan yegizlaveradi aka, xudo xolasa. Qolib chiqib, bemor boqaveradi. Xohlagan usulga moslashadigan, uje bizni o'z ona sutidan ajrab, yem ishtilari hamma yo'g'iga moslashgan qo'ylar, xudo xolasa. Endi ashi talaga olib chiqib turilsa, xudo xolasa kuzgacha hech bo'lmasa asilgador aka, cho'zilib, cho'ziladigani cho'zilib oladi. Yaqinda keyin bitta davlenani kuchaytirib, yemni kuchaytirilsa, xudo xolasa. Xudo xolasa. Tayyor qilib olsa bo'ladi, xudo xolasa. Kelishaversan aka, har xil turidan bor. Hozir 100 ta katta qo'chqorlarimiz ham yo'lga chiqqan, ishga ketish buzayotganlari aka. To'xlilar, uje qurbonlikqa tayyor qilib boqaman deganlarga, xudo xolasa ertaga yetib kelardi. Xudo xolasa. Uni ham so'mkasini qilamiz. Uni ham chiqaramiz, xudo xolasa aka. Xudo xolasa. Mana hurmatli obunachilar, qo'ylarning sifatini ko'rib turibsizlar. Bir-biridan qolishmaydi. Holatlari yaxshi, mana 7 ishchilari. Eng asosiysi 7 ishchisi. Kelgan uzunligi ham ancha uzun ekan bularning. Uzunligi joyida bular. Xudo xolasa. Kuchli qo'ylar. Dumbalarini qarang jonivorlar. Mashalloh. Mana shu ekranda nomerlarga telefon qilaverasizlar. Asilbek o'zi xudo xolasa javob beradi. Kelishtirib, narxlarini chiroyli qilib, xarid qilib, ustida talash tortishib olib ketaverasizlar. Xudo xolasa olgan odam ham baraka topadigan qo'zilar. Hammaga omad, sog' bo'linglar. Bizning kanalimizdan yiroqlashmanglar. Haydang aka, endi olib kirib ko'ramiz ichkariga. Ichkariga olib kirib. Mashalloh. Sarig'idan so'raganlarga sarig'idan ham bor.